Farg'ona viloyati Toshloq tumanida fuqaro yashash xonadoni yerto'lasida tavakkalchilikka asoslangan xo'roz o'yinlarini o'tkazish uchun sharoit yaratib berib, nopok ishga qo'l urdi. Hozir shu haqda. Qamor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qimorxonalar tashkil etish yoki ularni saqlash O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasiga asosan javobgarlikka sabab bo'ladi. Buni aksariyat yurtdoshlarimiz yaxshi bilishsa-da, panja ortidan qarab, qimor o'yinlariga aralashib, pul ishlash harakatida bo'lishadi. Toshloqlik fuqaro Isoqov yashash xonadoni yerto'lasida tavakkalchilikka asoslangan xo'roz o'yinlarini o'tkazish uchun sharoit yaratib bergan. Fuqarolar Usmonov, Muxtorov va Shermatovlardan har bir xo'roz o'yinidan yutuqqa tikilgan pullardan 20% ulush olishga kelishgan. Tashkilotchilari tomoshabinlarni o'zida jamlagan noqonuniy xo'roz o'yini ichki ishlar xodimlari tashrif buyurganligi bois nihoyasiga yetmay qolgan. Isoqovga atalgan pullar va xo'rozlar ashyoviy dalil tariqasida olingan. Holatga Toshloq tumani sudi qonuniy baho berdi. Isoqov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278 moddasi 1 qismida aybdor topilib, unga ko'ra Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab, ish haqining 20% davlat daromadi hisobiga ushlab qolingan holda 2 yil 6 oy muddatga ahloq sudlash jazosi tayinlandi. Islom Nishonov, Iqbol Yusupov, Farg'onadan.